Assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor aziz o'zbekistonliklar, tabiat qirilar, mana bu Arslonbob tog'laridagi tabiatda juda ham go'zal, juda ham bir bilmadim, ko'ngilni yashnatadigan daraxtlar, azim daraxtlar. To'g'ri, yo'llar endi toza bo'lganligi uchun yo'llari asfalt bo'lmasa-da, lekin turistikki dam oladigan zonalar ekan, juda ham bilmadim, menga birinchi bor kelganimga ham juda ma'qul keldi. Daraxtlarni qarang, daraxtlarni 100 yildan oshgan daraxtlar ekan. Mana bu tepada yong'oq daraxtlari 100 yildan oshibdi. Avtomobil nima senda nemetski Mercedes ham chiqolmaydigan, bega faqat haligi rossiyski nevalardan chiqishi mumkin ekan. Uvazilarda şuradan tortib olib chiqadigan. Shu yong'oqlarni shu yerli mesni odamlardan so'rasak 150-150 daraxtlar ekan bular. Endigina bahor fasli endi kelibdi. Ana endi asta-sekin yong'oqlar barg yozib chiqarishni boshladi endi. Tabiatni qaranglar, tabiatini. Ana ekologiyani asrasak shunaqangi bir jannat makon bo'lib ketadi hamma joyda. Ekilganini sindirmasak, e'tiborli bo'lsak, albatta go'zal go'shalarga aylanadi. Yong'oqlar qaranglar. Yana ham qalinroq, yana ham kattaroqlari bor ekan endi. To'g'ri, vaqtimiz yo'q uchun shu yerdan qaytdik. Pastki qismidan. Haqiqiy tog' hayoti. Tog' zonalari, Arslonbob tog'lari. Bizni mashinamiz ham kutib turibdi. Mana hamisha ekologiyani asrab avaylaylik, sog' bo'laylik.